qarg'a bilan tulki. Tegar xushomadning hamisha kasri. Bu gapni donolar ko'p aytgan asli. Qilinmaski amal axir ne foyda? Doim xushomad go'y pichog'i moyda. Qarg'a topib oldi bir burda pishloq. Qarg'a shoxiga qo'ndi yushuchoq. Qilay degan edi endi tamatdi. Pishlog'i og'zida o'ylanib qoldi. Baxtga qarshi qarang shu yaqin yerdan tulki chopib o'tardi birdan. Pishloq hidi uni to'xtatdi taqqa. Ko'zi tushdi shu dam luhmayu pokka. Mazaxurak edi azaldan juda. Daraxt tomon kelib oyoq uchida dum silkib qarg'adan uzmay sira ko'z. Tamshanib entikib boshlab shirin so'z. Girgittoning bo'lay qoqindiq. Dol bo'yinchang bu shaxlo ko'zlar ta'rifiga so'z yo'g'a do'nduq. Tumshuq chang soz patlaring chizar. Tovushing ham farishtadaydir. Kel qarog'im bitta sayrab ber. Tortinma hech. Axir xoynahoy bo'lgach senda shunchalik chiroy. Sayrashda ham zo'rdirsan juda. Qushlar shohi bo'larding bizda. Maqtovdan qarg'aning aylanib boshi nafasi bo'g'ziga tiqilib shoshib. Bunday xushomadga bo'lib mahliyo bor ovozla qaq deb og'zini ochdi. Tumshuqdan pishlog'i tushgan hamoni ayyor tulki shartta ildi-yu qochdi. Xulosa qiladigan bo'lsak bolajonlar, har kimning ham maqtoviga, nayraniga ishonib qolmang. Ana shunaqa.